Ana soğuklar bulup gazlar şu an uçup etken eken aşı xonadonda gaz çırt gözü yumup bizge alakaya çıkıştı. Şuna çıralı yine joyge uzunuzu 30 kW'lik katyolumuzu ornatıp verdik. Ha. Yonu yaptı. Kömür zaparak aldın lan? Ha. Kaçıp durayım bakı. Bunaqa kichkinagina katolxonaga katol ustanovka qilib berdik. Endi xo'p gaz umuman yo'q bo'lsa ham endi ko'mirli katolda ishlatishadi. Agar gaz kelib qolsa o'zlarini sistemalarini ishlatishadi mana. Ham elektrga, ham gazga, ham ko'mirga tri adnom 3ta variantga sistema bo'ldi mana. Assalomu alaykum, Katyuluskaya'nın kadirli obunachilari. Biz bugün Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar, Yolmazor, Chuqur ko'chasidamiz. Navbatdagi o'zimiz ishlab chiqargan 30 kilovatlik ko'mirlik ekonom katyulimizni shu sistemasi tayyor bo'lgan 300 kvadratli xonadonga ustanovka qilib berdik. Hozir video davomida katyulimizning narxi ustanovkasi bilan qanchaga tushdi, hammasini sizlarga ko'rsatib, sistemani qanaqa isitib berdi, hammasini sizlarga aytib o'tkazamiz. Aziz do'stlar, katolxona shu xonadonda orqa tomoniga mana shu xonadonda orqasiga o'rnatilgan ekan. O'zi katolni ham zo'rg'a olib kirib oldik. Katol eski katoldan olib chiqib, yangi katolni olib kirib olguncha ham 1 soat vaqt o'tdi. Mana. Xo'p. Shunaqasiga orqa tomondan kirilar ekan, juda ham to'g'ri ekan joy. Sen o'ylab birinchi kelgan kunim umuman katolni olib kira olmasa kerak dedim. Mana. Xo'p. Bu banya, ikkita banya bor ekan. Bu banyalar ham to'pli pol ekan. Mana shu to'pli poli alohida sistema ekan mana. Xo'p, alohida sistema ekan. Xo'p, nimadan boshlay? Mana o'zlarini gazga, elektrga katollari bo'lgan ekan. Elektr sal elektrga tok pas ekan. Xullas yaxshi isitib bera olmadi. Gaz masalan rosa yanvar oyida hozir shot uzilib qopti. Shat ko'z yumishdi. Mana hamma yoqqa moslab olay deyishdi. Katolni ventilyatorini o'chirib qo'ydim. Shu xalaqit berishi mumkin. Ham ko'mirga, ham elektrga, ham gazga qilib mana o'zlari jitcha pulda ayashmadi, pulni qizg'anishmadi. Mana uchala triadnom qilib qo'yib olishdi. Ko'mirli katol ishlayotganda bu sistema ishlamaydi. Gaz ishlayotganda ko'mirli katolimiz ishlamaydi. Ventillar bilan kranni ham yo'q moslashtirilgan mana. O'sha ham yo'q kranni o'rnatilgan sistemada bu matsam bo'ladi. O'sha kranni ventil orqali bu tomonga o'tmaydi. Agar gaz ishlatishganda, ko'mir ishlatishganda bu tomonda gazli sistemaga o'tmaydi. O'zlarini sistemalari zakritni sistemaga mo'ljallangan. Bizniki ko'mirli katollar shu xavfli bo'lgani uchun открытыйga qildik. Mana bitta padachi chiqib ketyapti. Tepada mana vrachni bachok qildik. Tepadan svet o'chganda ham bo'lganda hech narsa bo'lmaydi. Katol qaynab ketmaydi, boshqa bo'lmaydi. O'shuning uchun sistemani ochiq qildik mana. 30 kilovatlik katolimiz 500 ming ustanovka 7,5 million so'm katolni o'zi, общий 8 million so'mga tushdi ustanovka. Bu sistemaga moslab olgani amerikanka turba hamma narsani xonadon egalari o'zlari yonidan olib berishadi. Mana ko'mir zapravka qilganmiz. Ko'mir tepasiga tez yonuvchi o'tindan soldik. Va ishlatdik. Mana padachi 55 ko'rsatyapti.
Xo'p, kollektor yasalgan 60'lı turbadan. Bu da ikkita podatchi, ikkita obratniy. 25'ga 8 sirkulyatsion nasos. Katul orqasida yana bitta sirkulyatsion nasos bor. Hozirgi ikkita panelga ikkita nima bor? Bitta topli polga alohida bitta sirkulyatsion nasos. Mana. Xohlasa bir-biriga mushet bermaydigan qilib sistemani to'g'rilab berdik. Uchli listda yasalgan katyolimiz 4 metr teplanmenlikkaga, ya'ni 45 santimetr bu tomonga 60 santimetr. Eshiklarida ham oqilona foydalanilgan suv kirib, mana suv chiqib ketadi. Ko'pchilik aytadi, bu qora shlangi nima. Eshikdan mashinadan yonganda to'r mash eshikka urib beradi, issiqda. Ham eşi eşilib ketmedi, ham eşik yurulgan, bu ham eşiga 5 kilovatlik katyolni kuchini oladi o'ziga. Mana. Padachi chiqib ketyapti. Xo'p, aytilgan gradusdan qo'yiladi. Hozir mana. Pasaytiraymi? Suv pasaytdi. Katyol pasaytirdik. Uchli listda yasalgan katyolimiz o'ziga 85 litr suv oladi mana. Xudo xolasa muammo hal. Bemalol gaz, elektr o'chganda ko'mirli katyolda ishlatishaveradi. Bu katyolimizni ko'pchilik so'raydi, elektrsiz tok yo'q joylarga qanaqa elektr va shu ventilyatorga kerak bo'ladi xolos. Akkumulyator UPS orqali qilib qo'ysiz ham bo'ladi. Lekin bu vaqti-vaqti bilan avtomatik ishlab yonadi. Ush masalan 2 minut ishlasa, 4 minut yoki 7 minut dam olishi mumkin. Shuning uchun doimiy bunga tok kerak emas. Tok o'tsa, shu tayini kul oladigan joyini ochib qo'yiladi. Shu bilan dimoxod avtomatik tortaveradi. Dimoxodimiz asbest dimoxod. Mana 130'lik. Shunaqa gaplar, kommentariyada yozinglar, gapirmagan joylarimiz bo'lsa, xudo xolasa javob berishga harakat qilamiz. Aziz obunachilarimiz, hozir sistemasini qanaqa istib berdi, ko'rsatamiz deydik. Bismillahirrohmanirrohim. Cho'g'unli radiator ekan-taki, o'zimizga eski cho'g'unli radiator. Sistema Leningrad agana bu yana bitta turbali. Polni xonadonda shunaqamaki? Mana polni xonadonda shu tochkadan 15 ta bormi? Bitta 2 ta 3 4 5 6 7 8 9 10. 12 tali hammasi. 3 12 tali seksiyalidan 15 ta tochka bor ekan, xudo xolasa. Xolasa oxirgi tochkalar ekan. Mana xonadon sistemasi shunaqa sistema bo'lgan ekan. O'sha Leningrad sistema, bitta turba kelib, bunga ulanib, bunisiga ham kelib ulanib, shuni yana qaytib ketyapti o'zimiz hali jaydari Leningrad sistema ekan. O'zimiz ham polni shunaqa sistema qilamiz-daki. O'zingiz Katya oldu ya, o zaman yasa olmamışsa. Yaşşı mı ki, doğru olan siz işler? Uşak görüntü. Buldu, buldu. Sıra kursan bu sene. Buldu. Çamanda 250 litre su bulsa gerek pompa sistemada. Qadrli dostlar, Katya oğlumuzun narxi ustanovkasidan qanchaga tushdi? Qo'limizdan kelgancha video obzor qilib verdik. Kamchiliklar va xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Qanaqa savollar bo'lsa kommentariya yozinglar, xudo xolasa javob berishga harakat qilamiz. Kimga shunaqa ko'mirli katyollar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilasizlar. 12 ta viloyatga sifati va isitish garantiyasi bilan bepul yetkazib beramiz. Zakaz asosida 3li yo 4li listdan yasab beramiz katyolni, tayyorlab beramiz. Videolarga like bosib unutmaymiz kanalda mehmonlar. Albatta parchasini bosib qo'yamiz. Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar, Yo'lmozor, Chuqur ko'chada bo'ldik. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat, sog' bo'linglar.